2500 so'm, 2500 so'm. Siz har kuni atigi 2500 so'm sarflab, Esmond Natural kapsulasini iste'mol qilsangiz, tanangiz yanada sog'lom bo'ladi. Harakatchan bo'lib ketasiz. Har kuni bir dona iste'mol qilsangiz, oyog'ingiz og'rimaydi. Har kuni bir dona iste'mol qilsangiz, belingiz charchamaydigan bo'ladi. Har kuni bir dona iste'mol qilsangiz, uyqungiz yaxshilanadi. Har kuni bir dona iste'mol qilsangiz, qabziyatni yengillashtiradi. Esmond Natural kapsulasi tarkibida ko'p miqdorda kalsiy, magniy hamda sink mavjud bo'lib, ilg'or fan texnika orqali biriktirib ishlab chiqarilgan. Har kuni bir dona iste'mol qilsangiz, atigi 2500 so'm ketadi. Yanada harakatchan va tetik bo'lib yosharib ketasiz. Salomatligingizga mablag' sarflasangiz zarar ko'rmaysiz. Yana nega ikkilanasiz? Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering. Esmond Natural Amerikadagi mashhur salomatlik mahsuloti brendi bo'lib, ilg'or texnologiya orqali biofaol qo'shimchalar ishlab chiqarish tajribasiga ega. Ushbu Esmond Natural kapsulasi esa ularning oldi o'rindagi mahsulotlarining biri hisoblanadi. Katta yoshlilar, yoshlar va turli yosh qatlamidagi insonlarning iste'mol qilishiga mos keladi. Tarkibida ko'p miqdorda kalsiy, magniy va sink mavjud bo'lib, iste'mol qilgandan so'ng immunitet kuchini yaxshilaydi. Kalsiyni to'liqlab, suyak zichligini yaxshilaydi hamda bel va bo'g'im og'rig'ini sezilarli darajada yengillashtiradi. Ishtahani ochib, hazm qilishni yaxshilaydi. Tanaga kerakli bo'lgan mineral moddalarni to'liqlaydi. Kichik bolalar iste'mol qilsa, taom tanlash odati yengillashadi. Kayfiyat doim yaxshi bo'ladi. Yoshlar iste'mol qilsa, terisi yanada yaxshilanib, tez charchab qoladigan holatlar yengillashadi. Katta yoshlilar iste'mol qilsa, immunitetni oshirib, suyak zichligini yaxshilaydi va salomatlikka o'z hissasini qo'shadi. Bir oila uchun birdek salomatlik mahsuloti bo'ladi. Esmond Natural kapsulasi tarkibida ko'p miqdorda kalsiy, magniy hamda sink mavjud bo'lib, ilg'or fan texnika orqali biriktirib ishlab chiqarilgan. Har kuni bir dona iste'mol qilsangiz, atigi 2500 so'm ketadi. Yanada harakatchan va tetik bo'lib yosharib ketasiz. Salomatligingizga mablag' sarflasangiz zarar ko'rmaysiz. Yana nega ikkilanasiz? Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering.